78 qaraysizlar. Xo'p. Diqqat qiling, davom ettiraman shuni. 10 ni logaritm 2 plus bu ikkalasini bir taqsim 10 ni logaritm 2 desam bo'ladimi? 10 bilan 2 ning joyi o'zgardi. 10 ni logaritm 2 plus 2 qarab turing. Demak 10 ni logaritm 2 minus 1 taqsim logaritm 2 asosga ko'ra necha bo'ladi bu? 20. Deylik, ittifoq turasizlar. Bunisi 1 taqsim 10 logaritm 2 minus 10 logaritm 2 desa. Bitta muammo mana bu. To'g'rimi? Xo'p. 10 logaritm 20 ni 10 logaritm 10 ko'paytirgan 2 desam 10 plus 10 logaritm 2 bo'ladimi? Ya'ni 1 plus necha keladi? 10 logaritm 2 ga. Hop, 10 logaritm 2 ni a deb belgilash kiritsak a plus 1 taqsim a plus 2 ko'paytirilgan a minus 1 taqsim nimaga kelar ekan? 1 plus a ga keladi. Hop, 10 logaritm 20 hamma tushundimi? 1 plus a yoki a plus necha desam bo'ladi? 1 desak 1 taqsim a minus a. Endi buni soddalashtirish muammo emas. Umumiy makhraj bersalar bunga ata, bunga ham ata desak a kvadrat plus 2a plus 1 ga keladi surat. A kvadrat plus 2a plus 1 taqsim a. Ko'paytirilgan keyingi qavsga a plus 1 ko'paysa a kvadrat plus a minus 1. A kvadrat plus a minus 1 taqsim a plus 1 ko'paytirilgan 1 taqsim a oxirida esa minus a. Bu a plus 1 ning kvadrati bersin. Demak a plus 1 ning kvadrati taqsim a. Keyingi xat a kvadrat plus a plus 1 taqsim a plus 1. Mana bir minusmi? Hop, ko'paytirilgan 1 taqsim a. Xo'sh, minus a. Desak. Hop, a plus 1larning bittasi qisqarar ekan mana. Keyin a ga a ni ko'paytirsak a kvadrat suratida qoldi a plus 1 a kvadrat plus a minus 1 taqsim mahrajda a kvadrat minus a. Umumiy makhraj berib ishlaylik. Umumiy makhraj bersak bunga a kvadrat ko'payadimi? Mana bu qavsni ochib chiqay bitta-bitta ko'paytirib. A kub plus a minus a plus 1 da ko'paytirsang plus a kvadrat plus a minus 1. Minus a ning ko'pincha darajasi taqsim a kvadrat. Keldi. Hop, a kublar qisqarsin. Hop. A'larni bittasi ketami? Shundaymi? Hop, nimalar qoldi? A kvadrat plus a minus 1 taqsim a kvadrat. Xatma-xat yozsak 1 plus 1 taqsim a minus 1 taqsim a kvadrat. 1 plus 1 taqsim a ning qiymati 10 logaritm 2 edi. Minus 1 taqsim 10 logaritm 2 ning nimasi? Kvadrat desa. Javob qanday? 1. Demak, qayerdadir xato ketdik. Hop. Mana bu yerda aytgancha. Xato ketdi. Nimaga shu payt aytmading? Demak, noto'g'ri ketib bizay. Demak, qayerlarni o'chiramiz? Mana men o'chirsam. Hop, shuni tagida yozay. O'zgartiradigan joy bo'lsa o'zgartiramiz, tushunarlimi? 1 taqsim logaritm 2 asosga ko'ra necha?
20 ni 1 taqsim logaritm 2 asos kara 10 kara 2 deymizmi? 1 taqsim logaritm 2 asos kara 10 plus logaritm 2 asos kara 2 desak. 1 taqsim, demak mana bu 1 taqsim 10 logaritm 2 plus necha keladi? 1 ga. Mana shu holatda ishlashimiz kerak edi. Demak mana a dedik. 1 taqsim a plus 2. Umumiy maxraj bersak pastga 1 plus 2 ta a. Tushunammi? A yuqori. Ha? Ha, mana bu 1. To'g'ri. Keyin 1 taqsim a umumiy maxraj bo'lsa a plus 1 suratida. A tepaga chiqib ketsa a taqsim a plus nima ekan? 1 ekan. Demak 1 taqsim logaritm 2 asos kara 20 miz shunga teng. Shularni joyiga qo'yib chiqaylikchi, bir agar biron nima bo'lib qolsa qisqartiramiz. Demak joyiga qo'ysak a taqsim nima ekan? A plus 1 bo'ldi. Keyin mana buni surat maxraji ham nima qiladi? Qisqaradi. Umumiy maxraj bo'lar ekan-a? A plus 1 umumiy maxraj bersak, bunga a plus bittadan a kvadrat plus a minus a plus a ning a kvadratining o'zi qoladimi? Keyin yana davom etsak. Mana bu qisqargani to'g'ri-ya? A kvadrat qolyaptimi suratda? Tushunarli? A plus 1 ketdi. Kim bu yog'i farqlanib ketar ekanda? Bu yog'i o'chadi keyin. Bu yog'i o'chadi. Mana bu ham o'chib ketar ekan. Xo'p, endi a kvadrat bilan mana bu a'lar qisqarib ketadi. Joyida nima qoladi? 1 mi? A plus 1 qoladimi? A plus 1 oxirida ham minus a bor. Natija 1 ga keladi, qisqarib ketdi. Xo'sh, mana bu ifodaga e'tibor qilasizlar. Asosiy joyi shu ekan. Vaqtimiz oldi anchagina. Yozib qo'yasizlar. E'tibor qiling, diqqat qiling. 82-misol. Xo'p, 18 da 9 kara 2, bu ham 9 kara 2, bu hamchi 9 kara 2. Pastda yozib olay. Logaritm 3 asosga ko'ra 18 imiz, logaritm 3 asosga ko'ra 9 ko'paytirilgan 2. Bu esa logaritm 3 asosga ko'ra 9 plus logaritm 3 asosga ko'ra necha keladi? 2 ga. Mana bu nechaga teng? 2 ga teng. 2 plus logaritm 3 asosga ko'ra 2. Logaritm 3 asosga ko'ra 2 ni a deb belgilaymiz keyinchalik. 2 plus nima kelar ekan? A ga. Bo'ldi, bitta shunisi bormi? Qolgan hammasi 3 asosga ko'ra 2 da turibdi. Tushunarlimi? Demak, bu o'rniga 2 ko'paytirilgan 2 plus a ning kvadrati minus 3 ko'paytirilgan bunisi joyiga 2 plus a. Buni joyigachi a. Buni joyigachi a ning kvadrati. Hop, maxrajda 2 ko'paytirilgan 2 plus a ke minus a. Shuni soddalashtirib chiqsak, natija kelib chiqadi. Hop, shu tenglikdan davom ettiryapman. Hop, mana shu narsani pastga tushirib turaylik. Teng. Hop, 2 ko'paytirilgan 2 plus a ning kvadrati deganmi? 4 plus 4 ta a plus a kvadrat yig'imining kvadrati minus hop 6 ta a kvadrat. 6 ta a. To'g'rimi mana bu? A ni ham ko'paytiraman. Minus 3 ta a kvadrat. Noto'g'ri ketib qolmaylik, joyida ayting. Plus a kvadrat. Maxrajda 4 plus 2 ta a minus a. Mana bu qavsni ochishimiz kerak bo'lyapti. 8 plus 8 ta a plus 2 ta a kvadrat. Hop, minus 6 ta a minus 3 ta a kvadrat plus 1 ta a kvadrat. Hop, maxrajda nima qildi? Kvadrat qolib ketdi. Maxrajda 4 plus a ga keladi. Tushundingmi? Bu ikkalasi a ga keladi. Ikkitadan 3 tadan ayirsa minus a kvadrat plus bilan qisqarib ketsin.
Hop, surat 8 plus 2a. Makrajda esa 4 plus a. 2'ni chiqarib olsak, oddiy ekan. 4 plus a taqsim 4 plus a. 4 plus a'lar qisqarsa ifodamiz 2 ga teng ekan. Hop, mana bu ifodaga e'tibor qilasizlar. Shundan deyarli hammasiga chiqib desak ham bo'ladi. Hop. Mana ajratib qo'yaman. Uyga borib qaraysizlar. 91-misol, demak 10 logaritm 2a ga teng, 10 logaritm 3b ga teng bo'lsa, logaritm 36 asosga ko'ra 40 ni so'rayapti. Demak, mana bu berilgan, ya'ni so'ralgan ifodamizni 10 logaritmga o'tkazaylik. 10 logaritm 40 taqsim 10 logaritm 36 deylikda. 40 bilan 36 ni ko'paytiruvchilarga ajrataylik. Hop, 10 logaritm 40 ni nima deymiz? 8 kara 5 desak to'g'ri. Hop, 10 logaritm 36 ni 9 kara 4 deb olsak. O'rta ko'paytirish yig'imdiga kelsin. 10 logaritm 8 plus 10 logaritm 5 taqsim 10 logaritm 9 plus 10 logaritm 5. Ha, 4 mi? 10 logaritm 4. Bu 2 ning kubimi? 3 oldiga tushadi-da, 10 logaritm necha qoladi? 2 plus. Va mana bu 3 ning kvadratimi? Kvadrat oldiga tushadi-da, 10 logaritm 3 qoladi. Plus bu 2 ning kvadrati, kvadrat oldiga tushib 2 ko'paytirilgan 10 logaritm 2 keladi. Tushunami? Bitta muammo qaysi? 5. 5 ni nima deymiz, qarang. 10 logaritm 10 taqsim 2 desak. O'rta ayirishi keladimi? 10 logaritm 10 ning qiymati o'zi 1 ga teng, 10 logaritm 2 berilgan. Tushunarli? Demak 3 10 logaritm 2 mis a ga teng plus bunisi 10 logaritm 10 minus 10 logaritm hop 2 mi? Taqsim 2 ko'paytirilgan b plus to'g'ri? 2 ko'paytirilgan b plus 2 ko'paytirilgan a. 3a plus 1 minus a taqsim 2 ni chiqarib olsang hop a plus 1 a plus b hop surati demak 2a plus 1 mahraji 2a plus 2b ham bo'lishi mumkin. 2 ni chiqarganmi yoki postlar. Endi bunisi ozgina farq qiladi. Logaritm 5 u 2a ga teng, logaritm 2 u 3 b ga teng. Buni a b orqali ifodalang degan. Xo'p, mana buni bir taqsim logaritm 2 asosiga ko'ra 5 desam a ga teng bo'lib turibdimi? Joylari o'zgaradi-ku. Shundan logaritm 2 asosiga ko'ra 5 ni topsam, bir taqsim nimaga teng ekan? A ga teng bo'ladi. 2 asosiga ko'ra 5 ham bor, 5 asosiga ko'ra 2 ham qiymati bor bizda. Xohlaganini qo'ysak bo'ladi. Demak, bu ham turibdi. Buni logaritm 2 ga o'tkazsam, logaritm 2 asosiga ko'ra 3/4 logaritm 2 asosiga ko'ra necha? 4. 6 mi? Hop, pastdagi muammo bu natija necha bo'ladi? 2. Hamma gap yuqorida. Aytaylik. Logaritm 2 asosiga ko'ra 3/6 ni 36 taqsim necha deymiz? 10. Hop, past 2 ga teng ekan. Teng. 36 bilan 10 nechaga qisqaradi? 2 ga qisqarsa. Hop, logaritm 2 asosiga ko'ra 18. Hop, minus logaritm 2 asosiga ko'ra 5 ga kelsin. Mahraj 2. Logaritm 2 asosiga ko'ra 5 ni qiymati bor mana. Bir taqsim unga teginmaymiz. 18 ni ham keltirishimiz kerak. 9 kara necha? 2. Logaritm 2 asosiga ko'ra 9 plus logaritm 2 asosiga ko'ra 2 desak, minus logaritm 2 asosiga ko'ra 5 imiz bor. Mahrajda 2. Xo'p. Logaritm 2 asosiga ko'ra 9 imiz 3 ning kvadrati desang, kvadrat oldiga tushib, logaritm 2 u 3 ga keladi plus 1 minus logaritm 2 asosiga ko'ra 5 taqsim 2. Endi qo'ysak bo'ladi. 2 asosiga ko'ra 3 ta o'rniga b
2b minus 1 minus 2 asosiga ko'ra 5imiz nimaga teng? 1 taqsim a taqsim 2. Shuni soddalashtirishimiz kerak edi. Qaysi? Bunami? Suratiga ham a ni, maxrajiga ham a ni ko'paytiraylik. A ni ko'paytirsak 2ab plus a minus 1 taqsim 2a degan natijaga keladi. 96-misolga qaraymiz. Demak, berilgan ifodalarni ko'rib turibsizlar. O'sha so'ralgan ifodani soddalashtirib qo'ysam, logaritm x, y, z darajasida 1 taqsim 2. Hop, y, z taqsim x ning nimasi ekan bu? Kubi. 1 taqsim 2 oldiga teskari bo'lib chiqsa 2 bo'ladi, to'g'rimi? Shu 3-ildiz osti emasmi mabodo? Kvadratmi? Hop, 2 bo'lib tushadi, 3 oldiga 3 bo'lib tushsa 2 ko'paytirilgan 3 logaritm x, y, z asosiga ko'ra y, z taqsim x deylik. Xo'sh, endi bunga to'xtalsak, logaritm y asosiga ko'ra x teng a ni logaritm y asosiga ko'ra y ning a darajasi desam, shunga teng bo'ladimi? Ya'ni y ga oldiga tushadi, o'ziga teng. Mana o'xshatib oldim, buni qisqartirish uchun. X ning qiymati y darajasida a. Shunday bo'lyaptimi hozir? X qiymati shunga teng. Shu yerdan y ni topsam, a-chi ildiz ostida nima keladi? X ga keladi desam. Bunisidan logaritm z asosiga ko'ra x teng b-ni logaritm z asosiga ko'ra z ning birinchisi desak, bular qisqarib ketsin. X qiymati z darajasida b. Shu yerdan z topsam, birinchi ildiz ostida x. X, y, z nimaga tengligini topib olaylik. X, y, z. X ko'paytirgan y o'rniga x darajasi 1 taqsim a. Shundaymi? Z o'rnigachi x darajasida 1 taqsim b. Darajalar qo'shilsin. 1 plus 1 taqsim a, 1 taqsim b. X, y, z ning qiymati shunga teng. Yana joyiga borib qo'yamiz shuni, tushunarlimi? Bizga keyin y, z ham kerak-da. Qara, x, y, z shunga teng bo'lsa, y, z ni topsam, x nariyoqqa nima o'tadi? Bo'lishib o'tadi. Tagin x ning darajasida 1 bor-ku, o'sha 1 bilan ayrilib ketadi. Nima qiladi? X darajasida 1 taqsim a bilan 1 taqsim b qiladi. Tushunarli bo'ldimi? Tushunmagan bo'lsang, videoni qaytadan ko'rda, shu payt tushunadi. Xo'p. 6 logaritm x, y, z o'rniga x darajasida 1 plus 1 taqsim a plus 1 taqsim b. Xo'p. Y, z o'rniga x darajasida 1 taqsim a plus 1 taqsim b taqsim nima bor? X bor. Xo'sh, 6 ta ko'paytirilgan. Mana bu ifodamiz teskari bo'lib tushadimi oldiga? Demak, 1 taqsim 1 plus 1 taqsim a plus 1 taqsim b ko'paytirilgan. Darajalar nima qilinadi? Ayriladi. O'sha ayrilgan ifoda oldiga o'z holicha tushadimi-ki? Aytaylik, shu suratga tushsin birdan. Ya'ni 1 taqsim a plus 1 taqsim b minus 1. Logaritm x asosiga ko'ra x ning 1 ga teng bo'lib ketadi. Tushundikmi? Qolganini yozib o'tmaylik. Hop. Buni soddalashtirish uchun surat mahrajida a b ga ko'paytirib bo'layin, mahrajlardan qutulamiz. 6. Hop, bunga nima degan? B, bunga a, bunga esa a b tegsin. Xullas, surati a plus b minus a b mahrajchi. Bunga a betadan, bunga b, bunga esa a. A plus b plus a b. Ekilar ekan. Shunday bo'lyaptimi? Demak, natijani topdik menimcha. Javobi ham shundaymi? Hop, ozgina murakkab misol, diqqat bilan e'tibor qilib yozing.